Assalomu alaykum azizlar. Bugun Namanganlik askarlarimiz qaytib kelyapti. Namanganda shov-shuv. Bu tomonda oling. Assalomu alaykum. Yaxshi chaqirdingiz. Xizmat qanaqa bo'ldi? Mana yoshlarga nima deysiz? Qiziqayotgan yoshlarga. Qiziqayotgan yoshlarga xizmatga borish kerak. Xizmat qilish kerak. Ona vatanni qo'riqlash kerak. Ushbu xizmatdagilar hammasi bir jon bir tan aka ukib ketadi deydi. Shu gap rostmi? To'g'ri. Xizmatdagilar bir yil xizmat qilib, ajralsam oson bo'lgani. Gap yo'q. Qilish kerak. Gap yo'q. Vatanni burchini himoya qilgan uchun sizga ham rahmat. Bular xursand. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Xizmat qilib oldingizmi? Xizmatda qanaqa bo'ldi? Hamma zo'r, ko'p. Ko'z yoshlar xursandchilik. Ko'ngilga borsang, uydagilar kutib turgan. Nima deysiz? Yoshlar qiziqayotgan yoshlarga nima deysiz? Bosh uchun dakansa oxirigacha. Ishtab qora, ligotalar olib, sizga to'g'risizmi? Endi omad, bu ham tayyorlangandik. Nafsimizga gap yo'q, gap yo'q. Gap yo'q. O'zingiz aytdingiz. Rahmat, rahmat. Biz do'stimiz chiqmadimi? Yo'q. Hozir bulardan ham ozgina suhbat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, charchamayapsiz? Xizmat qanaqa bo'ldi? Zo'r bo'ldi, aka. Xizmat qanaqa bo'ldi? Borib kelganda bir Har xil holat edi. Sizda o'tayotganlar, Surxondaryoda bo'ldik. Surxondaryoda. Afg'oniston chegarasida. Gap yo'q. Hammasi yaxshi. Mana ligota qanaqa bo'ldi? Mana ligota oldik, xudoga shukr. Gap yo'q, aka, ligota ham oldilar. Gap yo'q. Omad tilaymiz. Sizga ham gap yo'q. Malades. Hozir biznikilar ham hozir chiqib qolishadi. Assalomu alaykum. Bir minut vaqtingizni olaman. O'g'lingizni kutyapsizmi yoki ukangizmi? Ukam. Ukangizmi? Qayda xizmatdalar? Samarqandda, Urgutda. Salomat. O'z Namanganlik, shu yerlik. Uychilikman. Qanaqa bir kutib olishlar, taassurotlar? Tasarlab yuramayman. O'zingiz rahmat. Assalomu alaykum. Ukacha, yaxshimisiz? Sog'chiyam, chaqiryapsiz? Assalomu alaykum, yaxshi, rahmat. Kimni kutyapsiz? Akamni. Radnoy akangizmi? Yo, Radnoyda bo'lib ketganiga. Radnoyda bo'lib ketgan. Qarindoshsizmi? Ha, sizlari kim? Bunyodbek. Qayerda xizmat qilganlar? Qashqadaryoda. Gap yo'q, gap yo'q. Chiqsa nima qilasiz? Quchoqlayman barmi yo'qsa. Sog'indingizmi? Juda ham sog'. Sizlar morasiz xizmatga? Xudo xolasa, aka. Gap yo'q, malades. Malades. Ligo topdim akangiz? Uni sana bilmayman. Yo, chiqsa bilamiz, ha? Xudo xolasa. Ha, gap yo'q, malades. Qayerda xizmatda bo'ldilar? Samarqand Urgut tumanida. 1 yil bo'ldi. Ligota qanaqa bo'libdi? Bizga ligotasining qizig'i yo'q. Bolamiz sog'omon. O'zi qaytib kelyapsiz. Ko'rishga oshib turibsiz. Juda. Avtobus o'tganda ko'rmadilar? Ko'rinmadi-da. Gullar bilan. Hammalar bittamisizlar? Ha, gap yo'q. Omadini bersam o'g'lingizga. Rahmat, sog' bo'ling. Xudo xolasa bugun Namanganda yangilikda ozgina bir xalqqa ko'rsatish harakatdamiz. Rahmat yetiruvchi. Rahmat, sog' bo'linglar. Rahmat. Albon sog'mi? Assalomu alaykum. Mana chiqdi hozir. Hozir chiqadi. Cho'tka jigar. Zo'rmi? Mana yoshlagan emas, yoshlagan bo'ladi. Yoshlar xizmat qilsin, ko'rsin hayot. Gap yo'q, malades. Ligotalardan borchilar. Malades. Omonat jonini qo'yib o'rtaga. Ro'zg'orim but bo'lsin deya ertaga. Olis olislarda vatandan yiroq. Musofir do'stimni asragin Alloh. Olis olislarda vatandan yiroq. Musofir do'stimni asragin Alloh. Havas emas axir tirikchilikdir. Yillab sabr qilar yigitchilikdir. So'ragan narsasin ortiq qilib ber. Musofir do'stimni asragin Alloh. So'ragan narsasin ortiq qilib ber. Musofir do'stimni asragin Alloh.